Yosh oilaga mo'ljallangan kvartiramizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Uyimiz Yashnobod tumani Jo'rabek mahallasida joylashgan. Orientirimiz Islom ota masjidini orqa tomonidagi mahalla bo'ldi. Uyimiz 9 qavatli novostroykaning 4-chi qavatida joylashgan. 2 xona 38 kvadrat metrdan iborat. Hozir men sizlarga kiruvishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvish faqatno eshigimizda joylashgan. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Kirishimiz bilan chap tomonimizda zalimiz joylashgan. Uyimizni faqat oshxona mebel texnikalari qoladi. Qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa, kelishilgan holda qoldiriladi. Uyimiz kosmetikchiy ta'mirdan chiqqan, devorlarimizga sifatli emulsiya ishlatilgan. Uyimizni pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzellarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan. Uyimizni isitish uchun sifatli radiatorlar tayyor o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Hozir aytib o'tganimdek, faqat oshxona mebel texnikalarimizni o'zi qoladi. Oshxona texnikalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerda moyka, gaz plita, vichka, xolodilnik bu yerda bo'lsa, uyimizni yuragi bo'lgan kotelni sistemamiz joylashgan. Aynan oshxonamiz orqali balkonga chiqsa bo'ladi. Tayyor moskitni setkalarigacha qilib qo'yilgan. Bu novostroykamiz suvni shu do bo'yida joylashgan Islom ota masjidi shunday ko'rinib turadi. 5 mahal azon ovozi eshitilib turadi. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelli televizor, hamma sharoitlari bor. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda obshiy sanuzelimiz joylashgan. Hozir aytib o'tganimdek, sanuzelimizga chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Juda ham fazli xonadon. Hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib, mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Mahallamizni ko'rinishi, mahallamizda juda ham fazli va juda ham tinch mahalla. Atrofda maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlari bor. Hozir ko'rsatib o'tganimdek, masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Bu novostroykamizni o'zining zelenoy zonalari, bolalar uchun maydonchalari va besedkalari ham bor. Ahraniyama zonada, zakritoy territoriyada joylashgan. Novostroykamizdagi sifatli zamonaviy lift o'rnatilgan, podezgacha zakritoy zona qilingan. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Novostroykada yosh oilaga mo'ljallangan kvartira qidirgan do'stingizga bu videomizni yuborib qo'yinglar.